Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun takrorlaydigan mavzuyimiz kvadrat tenglama yordamida masala yechish. Yozib oling. Kvadrat tenglamalar haqida qadimdan ma'lum edi. Qadimiy Gretsiyaning matematiklari kvadrat tenglamani geometrik usulda yechganlar. Al-Xorazmiyning Aljabr va Muqobala kitobida ham kvadrat tenglama yechishning bir necha usullari ko'rsatilgan. Lekin u vaqtda hali formula bo'lmagan. Kvadrat tenglamaning manfiy ildizlarini borligi, u bilan ishlashni Hind matematiki Bhaskara o'zining Lilavati deb nomlangan kitobida ko'rsatib o'tgan. Lilavati tarjimada charoz ko'zli qiz deb ataladi. Demak, matematikani charoz ko'zli qizga tenglashtirgan ekan. 13. asırda Leonardo Fibonacci Abak haqida kitobida ham kvadrat tenglamalarini yechish usullarini batafsil ko'rsatib o'tgan. 16. asırda nemis matematiki Stifel istalgan koeffitsientli kvadrat tenglamalarini yechish mumkinligini ham ko'rsatib o'tgan. Keling, shu qonuniyat va qoidalarni qo'llagan holda bugun masala yechishni o'rganib chiqaylik. A shahardan B shahargacha bo'lgan masofa 120 km ekan. A B sizga yoqmasa, istalgan shahar nomini tanlashingiz mumkin. Shaharlardan bir-biriga qarab, bir vaqtda ikkita velosipedchi yo'lga chiqibdi. Birinchi velosipedchining tezligi ikkinchisidan 3 km soatga ko'p ekan. Shuning uchun u B shaharga 2 soat oldin yetib keldi. Har bir velosipedchining tezligini toping. Keling, jadval tuzib olaylik. Jadvalda nima aks etardi? Demak, avval masofa S, V tezlik va T vaqt. Eslaymiz, vaqtni topish uchun nima qilishimiz lozim? Masofani tezlikka bo'lishimiz kerak. Masofa ikkala velosipedchi uchun bir xil. 120 km, 120 km. Tezlik esa birinchi velosipedchiniki ikkinchidan ko'p. Keling, ikkinchi velosipedchining tezligini x kilometr soatda belgilab olaylik. Bunda birinchi velosipedchining tezligi x plus 3 kilometr soat bo'ladi. Vaqtni topish uchun birinchi holatda 120 ni x plus 3 ga bo'lamiz, ikkinchi holatda 120 ni x ga bo'lamiz. Birinchi velosipedchi 2 soat oldin yetib keldi. Ya'ni birinchi velosipedchi uning vaqtidan ikkinchi velosipedchini vaqtini ayirsak 2 ga teng ekan. Keling, tenglama ko'rinishida yozib olamiz. 120 taqsim x minus 120 taqsim x plus 3 barobar 2. Bizning holatda tenglamaning ikkala tomonini 2 ga bo'lib yuborish mumkin. Shunda 60 taqsim x minus 60 taqsim x plus 3 barobar 1 ga teng ekan. Endi tenglamaning ikki tomonini x ko'paytiruv x plus 3 ga ko'paytirib yuboramiz va quyidagi tenglikni hosil qilamiz. Berilgan hadlarni ixchamlab kvadrat tenglama ko'rinishiga keltiramiz. Kvadrat tenglamani xohlang diskriminant usulida, xohlang Wien teoremasiga asosan ishlab, ikkita ildiz hosil qilishimiz mumkin. Chunki diskriminant musbat son va u 729 ga teng. Birinchi javobimiz 12, ikkinchi javobimiz -15 idi. Yodingizda bo'lsa, biz x deb ikkinchi velosipedchining tezligini qabul qilgan edik. Demak, birinchi holatda 12 km soat. Ikkinchi holatda nima bo'ldi? -15 paydo bo'ldi. -15 bizning masalamizning javobiga zid. Chunki -15 km soat bo'la olmaydi. Vaqt musbat sonlarda o'lchanadi. Tezlik musbat sonlarda o'lchanadi. Masofa ham musbat sonlarda o'lchanadi. Demak, javob 12 km soat ikkinchi velosipedchining tezligi. Birinchisini tezligini topish uchun unga 3 ni qo'shamiz. 15 km soat. Keyingi masalaga diqqatingizni qarating. Va men masala o'qiganimda
jadval tuzishga harakat qiling. E'tibor bering, men bir nechta so'zlarni boshqa ranglarga bo'yab qo'ydim. Bu kalit so'zlar. Siz ham masala o'qiyotganingizda qo'lingizdan qalam bilan o'qing va kalit so'zlarni tagiga chizib qo'ying. Shunda qisqa sharhni tuzishga qiynalmaysiz. A va B shaharlardan bir-biriga qarab, bir vaqtda ikkita piyoda yo'lga chiqdi. Birinchi piyodaning tezligi ikkinchisidan 1 km soatga ortiq ekan. Shuning uchun u A shahardan B shaharga ikkinchi piyodadan 1 soat oldin yetib keldi. Shaharlar orasidagi masofa 20 km bo'lsa, har bir piyodaning tezligini toping. Kalit so'zlarni tagiga chizib oldik. Endi jadvalni to'ldiramiz. Ikkala piyoda uchun masofa bir xil 20 km. Keling, ikkinchi piyodaning tezligini x km soat deb belgilasak, unda birinchi piyodaning tezligi albatta x plus 1 km soat bo'ladi. Endi vaqtni topishimiz kerak. Vaqtni topish uchun masofani tezlikka bo'lamiz. Birinchi piyoda sarflagan vaqt S taqsim V 20 taqsim X plus 1. İkinci piyoda sarflagan vaqt 20 taqsim X. Endi e'tiboringizni qarating. Masala shartiga ko'ra birinchi piyodaning vaqti ikkinchisidan 1 soat kam. Demak, birinchi piyodaning vaqtidan ikkinchi piyodaning vaqti ko'proq ekan. Ularning ayirmasini topib tenglama hosil qilamiz. 20 taqsim x dan ayiramiz 20 taqsim x plus 1 ni. Va bu 1 ga teng. Vaqtlar orasidagi masofa 1 ga teng. Tenglamaning ikki tomonini x ko'paytiru x plus 1 ga ko'paytirib yuborib, quyidagi tenglikni hosil qildik. Qavs ichining har bir hadiga koeffitsiyentini ko'paytirib chiqib, kvadrat tenglamani hosil qildik. Bu kvadrat tenglamani Veyer teoremasiga asosan ham ishlash mumkin. Diskriminantga asoslanib ham ishlash mumkin. Javoblarimiz 4 va minus 5. Demak, biz nima topdik? Biz tezlikni topdik. Tezligimiz 4 km soat bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Minus 5 km soatchi. Manfiy bo'la olmaydi. Demak, İkinci piyodaning tezligi 4 km soat. Birincisini topish uchun 4 ga 1 ni qo'shamiz. Uning tezligi 5 km soat ekan. Javob 5 km soat va 4 km soat. Keyingi masalaga diqqatingizni qarating. Tezligi 8 km soat bo'lgan kema oqim bo'yicha 15 km masofani o'tdi. Xuddi shu masofani oqimga qarshi ham bosib o'tdi. Jami yo'lga 4 soat sarfladi. Har bir oqimning tezligini toping. Endi e'tibor beringa, oldingi masallardan nimasi bilan farq qildi? Albatta, jami 4 soat deyildi. Oldingi masalada ularning farqi berilgan edi. Endi nima qilamiz? Masala tuzish uchun vaqtlarni qo'shamiz. Keling, jadvalimizni tuzib olaylik. Borishga ham 15 km, qaytishda ham 15 km. Lekin qarang, oqimning tezligini x km soatda belgilab olaylik. Oqim bo'yicha yurganda uning tezligiga oqimning tezligi ham qo'shiladi. Oqimga qarshi yurganda uning tezligidan oqimning tezligi ayriladi, chunki qarshilik bor. Demak, oqim bo'yicha tezligimiz x plus 8, oqimga qarshi tezligimiz 8 minus x ekan. Vaqtni topish uchun albatta masofani tezlikka bo'lamiz. Birinchi holatda 15 taqsim 8 minus x, ikkinchi holatda 15 taqsim 8 plus x. Endi ularning yig'indisi 4 soatga teng. Tenglamani tuzib olamiz. Mana tenglama. Yig'indi. Vaqtlar yig'indisi 4 ga teng. Tenglamaning ikki tomonini 8 minus x 8 plus x ko'paytmaga ko'paytirib yuboramiz. E'tibor bering, umumiy ko'paytuvchi bor.
Bizning holatda bu 15. 15 ni qavsdan tashqariga chiqardik. X va minus x o'zaro yishib ketdi. Natijada 8 plus 8 16 qoldi. Tenglamani iki tomonini 4 ga qisqartirib, berilgan kvadrat tenglamani hosil qildik. X kvadrat 4 ga teng. Qanday sonning kvadrati 4 ga teng? 2 yoki minus 2. Biz nimani topdik? Biz tezlikni topyapmiz. Oqim tezligini. U minus 2 kilometr soat bo'la olmaydi. Demak, javobimiz 2 kilometr soat. Oqim tezligi 2 kilometr soat ekan. Keyingi masala. Kema A'dan B'gacha bo'lgan masofa 420 kilometrni bosib o'tdi. 1 soatdan keyin shu masofani ikkinchi kema 1 kilometr soat ortiq tezlik bilan o'tdi va ular bir vaqtda manzilga yetib kelishdi. Savol: bir vaqtda yetib kelgan bo'lsa, birinchi kemaning tezligini aniqlang. Biz uchun nima muhim? Jadval tuzib olish. Birinchi kema, ikkinchi kema. Ularning tezliklarini x deylik. Birinchi kemaning tezligi x bo'ldi. İkinci kemanın tezligi 1 kilometr soatga ko'p edi. Ya'ni x plus 1. İkkalasi ham bir xil masofani bosib o'tdi. 420 kilometr. Vaqtni topish uchun 420 ni x ga, bu birinchi kemanın vaqti va 420 ni x plus 1 ga, bu ikkinchi kemanın vaqti bo'lib yubordik. Birinchi kema 1 soat ko'p sarfladi. Demak, ularning nimasi? Ayırması holatda tenglama tuzdik. Mana tenglamamiz. Uning iki tomonini x ko'paytirib x plus 1 ga ko'paytirib olib, quyidagi tenglamani hosil qildik. Bu tenglamaning ildizlari 20 va minus 21. Bizning bitta ildizimiz masala shartini qanoatlantirmadi, demak javob 20 kilometr soat ekan. Endi hurmatli o'quvchilar, mustahkamlash uchun topshiriqlarni yozib oling. Darslikning 168-betidagi 421, 422 va 423 topshiriqlar. O'ylaymanki, masala yechishda siz endi qiynalmaysiz. Yana ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. Pizza. Xalqaro tadqiqotda kreativ fikrlash. Jamiyatdagi barcha korxona va tashkilotlarda innovatsion hamda kreativ fikrlashga zarurat tug'diradigan global muammolarni hal qilishda innovatsion bilim va yaratuvchanlik qobiliyatiga tobora ehtiyoj sezilmoqda. Ta'limning asosiy roli o'quvchilarning jamiyatda muvaffaqiyat qozonish uchun zarur bo'lgan va kerak bo'ladigan sifatli ta'lim berish bo'lsa, kreativ fikrlash hozirgi yoshlarning rivojlanishi uchun zarur bo'lgan ehtiyojdir. 2021-yilda o'tkaziladigan Pizza xalqaro dasturida kreativ fikrlashni baho ilk marta amalga oshirilayotgan bo'lib, bu OECD'ning kreativ fikrlashni rivojlanishiga qodir yangi pedagogikalarni qo'llab-quvvatlash bilan bog'liq yana bir yangi loyihasidir. Bundan maqsad faqat ijodkor shaxslarni ajratib olish emas, aksincha, o'quvchilar g'oyalarini qidirish va ifodalashda kreativ fikrlash qobiliyatini va bu qobiliyatning o'qish yondashuvi, maktab faoliyati va ta'lim tizimining boshqa xususiyatlari bilan qanday bog'liqligini tavsiflaydi. Kreativ fikrlash nima? Kreativ fikrlash bu innovatsion, yangi novator, original, nostandart, noodatiy va samarali, amaliy, natijaviy, tejamli, optimal yechimlarni topish, yangi bilimlarni egallash, tasavvurni ta'sirchan ifodalashga qaratilgan g'oyalarni ishlab chiqish, baholash va takomillashtirish jarayonida samarali ishtirok etish qobiliyatidir. Kreativ fikrlash bizga muammolarni hal qilishda, noodatiy yechim topishda yordam beradi. Biroq biz uni tanqidiy fikrlash bilan adashtirib yubormasligimiz, aksincha, bizga imkonsiz muammolarni hal qilishda, bir-birini to'ldirib turuvchi yechimlarni topishda yordam beradigan aka-ukalardek qarashimiz kerak. Pizza tadqiqotlarida o'quvchilardan kreativ fikrlashni baholash modeliga ko'ra ilmiy muammolarni yoki ijtimoiy muammolarni hal qilish, o'z fikrlarini yozma yoki vizual ifodalash talab etiladi. Kreativ fikrlashni baholashda turli g'oyalarni ishlab chiqish, kreativ g'oyalarni ishlab chiqish hamda g'oyalarni baholash
va takomillashtirish kompetentligiga e'tibor qaratiladi. Har bir o'quvchida ta'lim olishga bo'lgan istak bor. Faqatgina biz shu istakni nuqtasini topishimiz kerak va biz bunga 3E, Excite, Educate, Empower, ya'ni ruhlantirish, ta'lim berish va rag'batlantirish orqali erishamiz. Good day, my dear pupils. How are you? Are you feeling okay? Great. I am very glad to see again. Are you ready to start today's lesson? Have you taken your books and notebooks? If so, we can start. Qadrli o'quvchilar, agar darsga tayyor bo'lsangiz, bugungi darsimizni boshlaymiz. Open your books to page 83. Today's our lesson is lesson 4, actress and actresses. Dear pupils, at the beginning of the lesson, as usual, let's revise the previous lesson and also check your self-study work. Keling aziz o'quvchilar, darsimizning avvalida sizga mustaqil bajarish uchun berilgan vazifalarni tekshirib olsak hamda o'tilgan mavzuni mustahkamlab olsak. So, you were given two exercises. Exercise 1, you should have found the directions of a stage directions. Qadrli o'quvchilar, demak sizlarga sahna yo'nalishlarini, ko'rsatkichlarini quyidagi berilgan gaplardan topishingiz so'ralgan edi. So, let's check. You know that stage directions are given in the brackets. Demak, sahna yo'nalishlari yoki ko'rsatkichlari qavs ichida jumlalar orqali berilar edi. Yes. So, in the first sentence, with the row of a wounded line is a stage direction. In the second sentence, whipping the stage direction. Next, taking a writing pad out of his pocket. Next, in the first sentence, goes to the telephone. Those are stage directions in these sentences. Okay, let's move on. Next exercise, exercise 2. Qadrli o'quvchilar, bu mashqda siz o'zlashtirma gaplarni muallif gapiga o'tkazib berishingiz kerak edi. I hope you have done well. He asked his son to bring him a glass of water. Demak, buni muallif gapiga o'tkazadigan bo'lsak, he said to his son, "Please bring me a glass of water." Next. The old woman ordered David to get out of her garden. The answer is, the old woman said to David, get out of my garden. Demek bu yerda buyruq berilayotganligi uchun, demek biz undov belgisini ishlatamiz. Next, the man told them to look around. The man told them, look around. Next, Adrian asked Susan to listen to him. Demek bu yerda asked fe'li berilyapti. So, Adrian said to Susan, please listen to me. Demek bu yerda iltimos ma'nosini anglatayotganligi bois biz please'dan foydalandik aziz o'quvchilar. So, we have checked your self-study tasks. Okay. Look at exercise 2. We have several new words. So, let's write them down and translate into Uzbek. Keling, qadrli o'quvchilar, berilgan yangi so'zlarni daftaringizga yozib oling hamda ularni tarjimalarini ham ko'rib chiqsak. Booth. Booth. Kiosk yoki do'koncha. Next, high pitched. High pitched. Baland, yuqori. Puppeteer, puppeteer, qo'g'irchoq o'ynatuvchi. Priest, priest, ruhoniy. Responsive, responsive, kuyunchak. Unlike, unlike, farqli ravishda. Dear pupils, I would like to draw your attention to exercise 3A.
Qadrli o'quvchilar, sizning e'tiboringizni 3-A mashqiga qaratmoqchi edim. This is a listening task. You should listen and match the pictures with the speakers. Now you are going to listen two people talking about themselves and you should match the people, the speakers with the pictures. Qadrli o'quvchilar, hozir siz ikkita so'zlovchi o'zi haqida so'zlab beradi. Siz ularni tinglagan holatda hamda tinglash mobaynida ketma-ketlik kelishi holatiga ko'ra siz ularni rasmlar bilan moslashingiz kerak. Understandable? Okay. Unit 10, Lesson 4, Activity 3A and 3B. 1. Well, I'm going to talk about my job. I'm a puppeteer. I suppose not everybody understands what that means. To make it simpler, I'm an actor, but not an ordinary actor. I work in the streets, and now I'm in Covent Garden with my booth and my puppets. Here on my right hand is Punch. Do you know him? Well, he is the chief character in my puppet show. My left hand is for other characters. Judy, Punch's wife, the doctor, and the priest. Do I like my job? Yes, I do. I like making people laugh. I think that when people, and especially children, laugh, they are happy. And it's important to make children happy, isn't it? I don't earn much money, but money isn't everything, is it? Of course, now that I'm quite old, it's not easy for me to work, especially to talk in that high-pitched voice that Punch must have. But I've got two young assistants. One day they are going to be good puppeteers. Well, I hope they will like this art as much as I do. 2. I'm an actress and I work in children's theater. I was trained at a special drama school. I've always dreamt about being an actress and my profession is very important for me. But I can't say that I'm very pleased with what I'm doing now. I've always dreamt about main parts in classical tragedies, like Greek tragedies, you know? But here I am, playing the parts of silly rabbits and sly foxes. Oh, I know I mustn't complain, because children like our performances, and in general they are such a responsive audience, unlike grown-ups, who don't go to the theater very much. Why not? Well, because it's so much easier to go to the cinema or watch TV or video at home. So maybe working in children's theater is not such a bad thing after all. What do you think? Okay, dear pupils, if you have matched, let's check. Agar bajarib bo'lgan bo'lsangiz, moslash mashqini keling tekshirib olamiz. Picture A, text 2, the second speaker. Picture B, text 1, picture B, and speaker 1. So, look at exercise 3B. Now, you are going to listen again, and you should take notes under the following headings. Qadrli o'quvchilar, hozirgi tinglab tushunish mashqini uchun berilgan audio materialni yana bir marotaba tinglaysiz hamda berilgan ko'rsatkichlar bo'yicha siz har bir so'zlovchi haqida ma'lumot yozishingiz kerak bo'ladi. So, let's read. Where they work? Ular qayerda ishlaydi? What is important for them? Ular uchun nima muhim? What they don't like? Ular nimani yoqtirishmaydi? Are you ready to write? Great. Let's start. Unit 10, Lesson 4, Activity 3A and 3B. 1. Well, I'm going to talk about my job. I'm a puppeteer. I suppose not everybody understands what that means. To make it simpler, I'm an actor, but not an ordinary actor. I work in the streets, and now I'm in Covent Garden
with my booth and my puppets. Here on my right hand is Punch. Do you know him? Well, he is the chief character in my puppet show. My left hand is for other characters. Judy, Punch's wife, the doctor and the priest. Do I like my job? Yes, I do. I like making people laugh. I think that when people and especially children laugh, they are happy. And it's important to make children happy, isn't it? I don't earn much money, but money isn't everything, is it? Of course, now that I'm quite old, it's not easy for me to work, especially to talk in that high-pitched voice that Punch must have. But I've got two young assistants. One day they are going to be good puppeteers. Well, I hope they will like this art as much as I do. Two. I'm an actress and I work in children's theater. I was trained at a special drama school. I've always dreamt about being an actress and my profession is very important for me. But I can't say that I'm very pleased with what I'm doing now. I've always dreamt about main parts in classical tragedies, like Greek tragedies, you know? But here I am, playing the parts of silly rabbits and sly foxes. Oh, I know I mustn't complain, because children like our performances, and in general they are such a responsive audience, unlike grown-ups, who don't go to the theater very much. Why not? Well, because it's so much easier to go to the cinema or watch TV or video at home. So maybe working in children's theater is not such a bad thing after all. What do you think? So dear pupils, if you have written about those two speakers, let's check your answer. First speaker, he works in the streets. He thinks it's important to make children happy. Demek, birinchi so'zlovchimiz ko'chalarda ishlar ekan, uning fikricha bolalarni xursand qilish, ularni baxtiyor qilish uning uchun muhim ekan. Next. Speaker number 2. Ikkinchi so'zlovchimiz. She works in a children's theater. Her profession is important for her. She doesn't like playing the parts of rabbits and foxes. İkinci so'zlovchimiz bolalar teatrda ishlar ekan. Uning kasbi uning uchun juda ham muhim ekan. U quyonlar va tulkilar kabi sahna asarlaridagi qismlarni ijro etishni yoqtirmas ekan aziz o'quvchilar. Okay. Open your books to page 86. Qadrli o'quvchilar, kitobingizni 86-chi betini ochib oling. Look at grammar exercise 2. Match the halves of the sentences. Qadrli o'quvchilar, bu mashqni bajarishimiz uchun biz gaplarni qismlarni bir-biriga moslagan holatda to'liq gaplarni hosil qilishimiz kerak. To'liq va to'g'ri gaplarni albatta hosil qilishimiz kerak. So, I'll give you some time to look through the parts of the sentences. Berilgan gap qismlarini o'qib olishingiz uchun sizga biroz vaqt beramiz. These are the second parts of the sentences. Gaplarning ikkinchi qismlari bo'lar aziz o'quvchilar. Okay, have you matched, dear pupils? Gaplarni moslab olgan bo'lsangiz, keling endi tekshirib ko'rsak. For the first one. E. Second. C. Third. A. 4. F. 5. B. The last one. 6. D. Dear pupils, write them down. Qadrli o'quvchilar, bularni yozib olishingiz mumkin.
Okay, dear pupils, I'm going to give you a task for self-study. Qadrli o'quvchilar, endi navbat mustaqil bajarish uchun vazifaga. Write about the theaters in your country. Siz o'zingizning mamlakatingiz haqida, ya'ni mamlakatingizdagi teatrlar haqida matn yozishingiz kerak aziz o'quvchilar. So, dear pupils, I would like to mention you, don't forget to wash your hands and stay at home. Our lesson is over. See you next lesson. Bye. Aziz bolajonlar, ustozlaringiz tomonidan tayyorlangan video darslarni kuzatib boring. Darslaringizni o'z vaqtida bajarib, bilim olishdan to'xtamang. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Biz bugun siz bilan kimyo fanidan mineral o'g'itlarni aniqlash bo'yicha laboratoriya mashg'uloti bilan tanishib chiqamiz. Laboratoriya mashg'ulotini o'tkazishdan maqsad mineral o'g'itlarning tarkibini aniqlash, ularda bo'ladigan galogenlar, sulfatlar, nitratlar va ammoniy tuzlarni bir-biridan farqini aniqlashdan iborat. Laboratoriya mashg'ulotini bajarish uchun kerakli jihozlar, probirkalar, shtativ, indikator qog'ozi, gugurt va quruq yoqilg'i kerak bo'ladi. Kerakli reaktivlar, mineral o'g'it namunalari, konsentrlangan sulfat kislota, mis metali, natriy gidroksid va kumush nitrat, bariy xlorid moddalari kerak bo'ladi. Biz amaliy mashg'ulotni o'tkazishdan avval mineral o'g'itlar haqida ozgina eslab olamiz. Aziz o'quvchilar, mineral o'g'itlar o'zi nima? Mineral o'g'itlar bu tuproq eritmasida ionlarga ajrala oladigan moddalarga mineral o'g'itlar deyiladi. Endi bizda mana bu rasmimizda mineral o'g'itlar namunalari ko'rsatilgan. Ular turli rangda bo'lib, o'simliklarga oziqa sifatida ishlatiladi. Endi mineral o'g'itlar toifalanishi to'g'risida eslab olamiz. Mineral o'g'itlar ikkiga bo'linadi. Oddiy o'g'itlarga bo'linadi va kompleks o'g'itlarga bo'linadi. Oddiy o'g'itlar yana o'z navbatida azotli, kaliyli, fosforli va mikro o'g'itlarga bo'linadi. Ya'ni mikro o'g'itlar tarkibida mineral o'g'itlarga qo'shimcha ravishda mikro elementlar bor, molibden va rux elementlari tarkibida bo'ladi. Endi o'g'itlar biz oddiy o'g'itlar to'g'risida azotli, fosforli va kaliyli o'g'itlarga bo'linadi deb aytdik. Mana shu azotli, fosforli va kaliyli o'g'itlar o'simlik uchun qanday ahamiyatga ega? Kaliy o'simliklarni g'uncha, gul va mevasi uchun zarur bo'lgan element hisoblanadi. Azot poya, barglar o'sishi uchun kerakli element. Fosfor esa o'simlikning ildizi uchun zarur element hisoblanadi. Shuning uchun mineral o'g'itlardan foydalangan paytida, qaysi paytda o'simlikning qanday rivojlanishida qaysi mineral o'g'itdan foydalanishni bilishimiz zarur. Endi mana shu mineral o'g'itlarning ba'zilarini biz ularning tashqi ko'rinishi qanaqa ekanligi bilan tanishib chiqamiz. Ammoniy sulfat formulasi berilgan oziqa elementi 20-21% ga teng, u kulrang yoki och yashil rangli kukun bo'ladi. Karbamid, ya'ni machivina, machivinaning oziqa miqdori 46% bo'ladi, oq rangli donador gigroskopik modda. Keyingisi oddiy superfosfat, bu fosforli o'g'itlarga kiradi, u kulrang mayda donador. Qo'sh superfosfat esa kulrang mayda donador kukun hisoblanadi. Endi kaliyli o'g'itlarga kaliy xlorid kiradi, uni tarkibida oziqa miqdori 52-60% ni tashkil qiladi, oq mayda kristal modda.
murakkab o'g'itlarga misollar keltiramiz. Murakkab o'g'itlarga ammoniy digidrofosfat kiradi. Ammoniy digidrofosfat tarkibida oziqa elementi ham azot, ham fosfor 5 oksidi bo'lganligi uchun u murakkab kompleks o'g'itlarga kiradi. U oq kristal modda. Ammoniy gidrofosfat keyingisi. Ammoniy gidrofosfat tarkibida ham azot elementi, ham fosfor 5 oksidi ko'rinishda oziqa elementi bo'lganligi sababli u kompleks o'g'itlarga kiritiladi va u oq kristal modda. Biz murakkab o'g'itlarni tashqi ko'rinishdan bir-biridan farqlab bilishimiz kerak. Endi aziz o'quvchilar, biz mineral o'g'itlarni aniqlash bo'yicha tajribalarni ko'rib chiqamiz. Nomlari yozilmagan 4 idishda bizga berilgan mineral o'g'itlar eritmalarini tayyorlaymiz. Bular ammoniy sulfat, superfosfat, natriy nitrat va selenit kabi mineral o'g'itlardir. Biz qaysi idishda qanday o'g'itlar borligini aniqlashimiz kerak. Birinchi idishdagi eritmani aniqlashimiz uchun uni 4 ta probirkaga teng taqsimlaymiz. Birinchi probirkaga konsentrlangan sulfat kislota va mis metaldan solamiz. Reaksiya sodir bo'lmaydi. Demak, eritmada nitrat ionlari mavjud emas. Ikkinchi probirkaga bariy klorid eritmasidan quyamiz. Oq cho'kma hosil bo'ldi. Demak, bu probirkadagi eritmada sulfat ionlari mavjud ekan. Uchinchi probirkaga ishqor eritmasidan qo'shamiz va qizdiramiz. So'ngra probirka og'ziga qo'llangan universal indikator qog'ozini tutamiz. Indikator qog'ozi ko'k rang hosil qildi. Bu hodisa eritmadan ammiak ajralayotganligini bildiradi. To'rtinchi probirkaga kumush nitrat tuzi eritmasidan tomizamiz. Hech qanday o'zgarish sodir bo'lmadi. Demak, bu eritmada fosfat va klorid ionlari mavjud emas. Biz bu tajribada shuni aniqladikki, bu eritmada sulfat va ammoniy ionlari mavjud ekan. Demak, biz tekshirayotgan bu o'g'it ammoniy sulfat o'g'iti ekan. Ikkinchi analizga o'tamiz, ya'ni ikkinchi noma'lum o'g'itni aniqlaymiz. Birinchi probirkaga konsentrlangan sulfat kislota va mis metaldan solamiz. Ko'rib turganingizdek, shiddatli gaz ajralib chiqyapti. Demak, probirkada nitrat ionlari mavjud ekan. Ikkinchi probirkaga bariy klorid eritmasidan qo'yamiz. Hech qanday o'zgarish sezilmadi. Demak, bu eritmada sulfat ionlari mavjud emas ekan. Uchinchi probirkaga ishqor eritmasidan qo'shamiz va qizdiramiz. So'ngra probirka og'ziga qo'llangan universal indikator qog'ozini tutamiz. Ko'rib turganingizdek, indikator qog'ozining rangi o'zgarmadi. Bu eritmada ammoniy ionlari yo'qligidan dalolat beradi. 4-chi probirkaga kumush nitrat tuzi eritmasdan tomizamiz. Hech qanday o'zgarish kuzatilmadi. Demak, bu eritmada klorid va fosfat ionlari mavjud emas. Biz bu mineral o'g'itda nitrat ionlari borligini aniqladik. Demak, yuqoridagi analiz natijalarini tahlil qiladigan bo'lsak, bu mineral o'g'itimiz natriy nitrat ekanligidan dalolat beradi. 3-chi eritmani ham 4-ta probirkaga bo'lamiz. Birinchi probirkaga konsentrlangan sulfat kislota va mis metaldan solamiz. Reaksiya ketmadi. Bu probirkada nitrat ionlari mavjud emas. Bariy klorid eritmasi probirkada sulfat ionlari borligini aniqlab berdi. Chunki probirkaga bariy klorid eritmasi solingandan keyin oq cho'kma hosil bo'ldi. 3-chi probirkaga ishqor eritmasidan qo'shamiz va qizdiramiz. So'ngra probirka og'ziga qo'llangan universal indikator qog'ozini tutamiz. Qog'oz rangi o'zgarmadi. Bundan xulosa qilamizki, bu eritmada ammoniy ionlari mavjud emas. 4-chi probirkaga kumush nitrat tuzi eritmasdan tomizamiz. Sariq cho'kma hosil bo'ldi. Bu hodisada eritmada fosfat ionlari borligidan darak beradi. Demak, bu mineral o'g'itimiz superfosfat o'g'iti ekan. 4-chi noma'lum eritmani ham probirkalarga bo'lamiz va analiz qilamiz. 1-chi probirkaga konsentrlangan sulfat kislota va mis metaldan solamiz.
reaksiya ketmaydi. Demak, bu eritmada nitrat ionlari mavjud emas. İkinci probirkaga bari klorid eritmasdan qo'yamiz. O'zgarish sodir bo'lmadi. Demak, eritmada sulfat ionlari ham mavjud emas. Uchinchi probirkaga ishqor eritmasdan qo'shamiz va qizdiramiz. Probirka og'ziga qo'llangan universal indikator qog'ozini tutamiz. Indikator rangi o'zgarmadi. Demak, ammoniy ionlari ham bu eritmada mavjud emas. 4-chi probirkaga kumush nitrat tuzi eritmasdan tomsamiz. Natijada oq sussimon cho'kma hosil bo'ldi. Bu jarayon eritmada xlorid ionlari borligidan dalolat beradi. Biz bu eritmada faqatgina xlorid ionlari borligini aniqladik. Demak, bu mineral o'g'itimiz kaliy xlorid yoki silvinit minerali deb ataladi. Aziz o'quvchilar, hozir biz mana bu videomiz orqali tajribani natijalarini ko'rgan bo'lsak, endi tahlil natijalariga e'tibor beramiz. Tahlil natijalarida biz aniqlagan ionlarimizni reaksiya natijasida qanday moddalar hosil qilishiga ko'rib aniqladik. Demak, birinchi moddamiz oq kristal modda, u suvda yaxshi eriydi. Nitrat ioni bor ekanligini aniqladik. Bu yerda reaksiya amalga oshmadi. Ikkinchi sulfat ion bilan esa oq cho'kma berdi. Demak, bunda sulfat ioni bor ekan. 3-chi holatda ammon ion bilan o'tkir hidli gaz ajraldi. Demak, natija asosida biz shu xulosaga kelamizki, o'g'itimiz ammoniy sulfat tuzidan iborat ekan. 2-chi moddamiz oq kristal modda, suvda yaxshi eriydi. O'tkir hidli qo'ng'ir gaz ajraldi. Ya'ni unga 1-chi holatda biz mis metali bilan konsentrlangan sulfat kislotasini solsak, o'tkir hidli qo'ng'ir gaz ajraldi. Demak, bundan bilamizki, 2-chi moddamiz bu natriy nitrat tuzidan iborat ekan. 3-chi probirkamizdagi moddamiz kulrang donachalardan iborat bo'lib, suvda oz eriydi. Mana bu tahlil natijalariga e'tibor beradigan bo'lsak, bu moddamiz faqatgina fosfat ionidan iborat bo'lib, kumush nitrat eritmasidagina sariq rangli cho'kmani berdi. Shu xulosalar asosida biz uni kalsiy digidrofosfat moddasi deb atay olamiz, ya'ni bu superfosfat. 4-chi moddamiz pushti kristal aralashgan bo'lganligi sababli u suvda yaxshi eriydi. Faqatgina mana bu natijalarda natijalar reaksiya kirishmagan, u faqatgina kumush nitrat eritmasidagina oq pag'a cho'kma bergan. Demak, biz shundan xulosa qilamizki, bu moddamiz tarkibida xlor ionlari borligi uchun u modda kaliy xlorid bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam silvinit moddasidan iborat bo'lishi mumkin ekan. Aziz o'quvchilar, biz mana shu tajribalarni ko'rib oldik va xulosalarni ham qilib oldik. Mana shu asosda daftarimizga olingan natijalarni yozib qo'yamiz. Endi biz mavzuyimizni ulug' kimyogar olimimiz Dmitriy Ivanovich Mendeleevning quyidagi so'zlari bilan yakunlamoqchimiz. Siz mehnat qilish orqali o'zingiz va yaqinlaringiz uchun ko'p ish qilgan bo'lasiz. Shunda sizga albatta omad yor bo'ladi. Daftarimizga kitobimizdagi 197 betdagi amaliy mashg'ulot asosida mana shu darsimizdan olingan xulosalarga qarab hisobot yozib qo'yasiz. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' salomat bo'ling. Thank you.
Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Yana bir bor sizlar bilan teleekran orqali ko'rish turganimizdan bag'oyatda xursandman. Bir mashhur yozuvchi shunday degan edi. Agar siz o'zingiz sevgan kasbni egallasangiz, bir umr ishga bormaysiz. Diqqat qilinglar o'quvchilar. Nimaga ishga bormasligingiz mumkin? Chunki siz o'sha sevgan kasbingizda kuniga o'zingiz sevib o'sha kasbni egallasangiz, mehr bersangiz, siz albatta kuniga ertalab ishga emas, albatta kundalik tarzingizdagi oddiy hayotingizga moslashgan bo'lasiz. Bugun maqoldan ham, naqldan ham bilib turibsiz, bugunga o'tadigan mavzumiz kasblar tasnifi, kasblarda mehnat turlarining ta'rifi. Kasb tasnifi, kasb deganda nimani tushunamiz? Kasbning o'zi nima? Kasb lotincha so'zdan olingan bo'lib, professio degan professio so'zidan rasmiy ko'rsatilgan mashg'ulot, ixtisoslik degan ma'noni anglatadi. Kasb maxsus nazariy bilim hamda amaliy ko'nikmalarga ega bo'lgan tajribali shaxsning mehnat faoliyati hisoblanadi. Kasb kishining mehnat faoliyat, doimiy mashg'ulot turi, muayyan ish turini malaka bajarishga imkon beradigan bilim, mahorat, tajribani talab etadi. Kasb odatda shaxsning asosiy tirikchilik manbai hisoblanadi. O'z sevgan kasb bilan shug'ullanuvchi kishiga zavq, shijoat, rag'bat hamda ma'naviy ozuqa beradi. O'zi yoqtirgan ishni qilayotgan kishi vaqt qanchalik tez o'tganini bilmaydi, hattoki payqamay qoladi. U hech qachon bajarayotgan ishidan charchamaydi. Aziz o'quvchilar, ekranda siz ko'rib turgan lavhada turli xil kasb egalarini ko'rib turibsiz. Tasavvur qiling, shularni ichidan bironta kasbni siz tanladingiz. Bugun dunyo bo'ylab qanchadan qancha insonlar zavod fabrikalarda, turli idoralarda, avtomobillarda va maydonlarda ish faoliyatini tezroq tugashini, hatto vaqtni tez o'tishini tushlik paytini intizorlik bilan kutib, mayuslik bilan soatlariga qarab qo'yishadi. Bu toifadagi kishilar o'z xatti-harakatlaridan ma'lum bo'lib turibdi-ki, o'z kasblarini o'z xohishlari bilan egallamagan, u kasblarini yoqtirgan mashg'ulotlarini kasb sifatida tanlamagan, ya'ni ular o'zlariga yoqtirmaydigan kasb bilan shug'ullanuvchi kishilar hisoblanishadi. Keling shu kasb egalarini ish faoliyatida qanday holatda bo'lishini sizlar bilan ko'ramiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan rasmlardagi o'z ishiga befarq, o'zi sevib ishlaydigan kasb faoliyati bilan shug'ullanuvchi insonlardan lavhalar ko'rsatilgan. Shundan kelib chiqqan holda bugun haqiqiy hayotda kasbdan zavqlana oladigan muvaffaqiyatli faoliyat yuritayotganligini, o'z kasbini yomon ko'rganlarning esa kunni zerikarli bekorchilik bilan o'tkazayotganliklarini ko'rishimiz mumkin. Aziz o'quvchilar, ekranda yana kasb turlari namoyon bo'ldi. O'ylab ko'ringlar, shu kasb egalaridan birontasini siz o'zingizda tasavvur qilib ko'ring. Bunday sharoitda o'z kasbini sevgan, qilayotgan ishidan zavqlana olgan oddiy kasb egasi bugungi kunda yuqori texnologiyalar bilan rivojlangan, yuqori milliardlab daromad topadigan idoralarda ishlaydigan yetik mutaxassisdan ko'ra ko'proq foyda topishi mumkin. Chunki o'sha yuqori tashkilotlarda ishlaydigan, yuqori kasblarni egallagan yetuk mutaxassisni o'sha kasbini sevmasligi bu borada ma'naviy oziqani ola olmaganligidan, o'sha kasbini sevmaganligidan, zavqlanib ishlamayotganligidan darak beradi. Kasb faqat pul topish usuli emas, balki hayotingizni katta qismini mazmunli o'tkazish vositasi sifatida ham katta ahamiyatga ega hisoblanadi. Keling, hurmatli o'quvchilar, kasb tasnifini ko'rib o'tdik. Kasb nimaligini sizlarga tushuncha hosil qildilaring. Keling, endi kasb tiplari haqida gaplashamiz. Kasb tiplari 5 turga bo'linadi. Odam tabiat, odam texnika, odam odam, odam belgilar tizimi,
odam badiiy obraz. Nima uchun 5ta turga biz 5ta tipga ajratdik? Sababi turli kasblarning insonlarning o'sha kasbni egallaganda kasbining bog'liqlik tomoni, ya'ni predmetning bog'liqligi, qaysi predmetga, qaysi toifaga aloqaligini biz hozir sizlar bilan birma-bir ketma-ketlikda ta'rifini ko'rib chiqamiz. Demak, birinchisi odam tabiat. Odam tabiat, odam tabiat tipiga kiruvchi kasb turlari bular tabiat bilan bog'liq bo'lgan. Qilayotgan ishlari faqat tabiatdagi jonli jonsiz predmetlar bilan birgalikda hamohang ravishda bajarayotgan ishlariga oid kasblar turlari kiradi. Keling, ularni ko'rib chiqamiz. Demak, odam tabiat tipiga quyidagi kasblarni namuna sifatida ko'rsatish mumkin. Urug'shunos, chorvador usta, meva sabzavot shunos, agronom, kimyogar, bakteriolog, analiz laboranti va zootexnik. Bu kasb turlariga bir nechta misol keltirishimiz mumkin. Ulardan bittasi agronomni qanday bog'liqligini hozir sizlar bilan tushuntirib beraman. Odam tabiat tipiga agronom kasbining bog'liqligi agronom asosan qishloq xo'jaligida yetishtiriladigan har qanday mahsulotni bizgacha yetib kelishigacha bo'lgan holatda yetishtirilish jarayonida yerning unumli unumsizligini qaysi hududda yaxshi meva beradi, qaysi hududda o'g'itni qanday berish bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarni o'rganuvchi kasb egalari hisoblanishadi. Quyida ushbu kasb egalaridan fotolavhalar berilgan. Ko'rishingiz mumkin. Ulardan yana qo'shimcha qilishimiz mumkin arxeolog kasbi. Mana urug'shunos, mana bu yerda zootexnik, mana yuqorida ko'rinib turibdi kimyo biologik laboranti ko'rishimiz mumkin. Keyingi tipga o'tamiz. Odam texnika. Odam texnika tipiga asosiy kasbning predmeti bu texnika hisoblanadi. Texnika predmet hisoblangandan keyin albatta inson texnika bilan bog'liq bo'lgan kasblarni bu yerga biz misol tariqasida olamiz. Hurmatli aziz o'quvchilar, biz 5-sinfdan to 8-sinf hozirgi o'qiyotgan darsliklaringizgacha bo'lgan amaliy mashg'ulotlarimiz va dars jarayonlarimizda biz texnika vositalarini o'rganib kelganmiz. Shulardan bittasi misol tariqasida frezer stanogi, slezer stanogi va tokerli stanoglarini biz misol tariqasida olamiz. Bu stanoglarda ishlovchilar esa stanoglarning kasb egalari toker, frezerchi, slezer, yig'uvchi slezer, elektromontajchi hamda bu yerda qo'shimcha tariqasida biz odam texnika tipiga tikuvchi kasbini ham qo'shdim. Sababi tikuvchi ham albatta zamonaviy hozirgi kundagi ishlab chiqarish sohasidagi texnika vositasi bo'lgan zamonaviy tikuv mashinalari bilan birgalikda hamohang ravishda ishlashadi. Quyida odam texnika kasbidagi egalariga izoh keltirilgan. Bu kasb egalari egalaridan ko'z bilan chamalash, kuzatuvchanlik, fazoviy tasavvur, qo'llar harakatining chaqqonligi, texnikaviy zihn, idrokning o'tkirligi, diqqatning to'planganligi, hamma narsaga diqqat e'tiborli bo'lishi talab etiladi. Darhaqiqat texnika bilan ishlashda albatta mana shu talablarga qat'iy rioya qilgan kasb egalari egallar ekan. Mana bu suratlarda ko'rib turilgan kasb egalari odam texnika tipidagi kasb egalari hisoblanishadi. Odam tipidagi 3-chi tipimiz. Ya'ni bu yerda asosiy kasbning predmeti odam hisoblanadi. Demak, odam bilan birgalikda ishlaydigan kasb turlari bular odam tipiga kirar ekan. Ulardan biz namuna sifatida ko'rib oldik: shifokor, o'qituvchi, sartarosh, psixolog, jurnalist, sotuvchi. O'z-o'zidan siz ham ko'rib turibsiz, bu yerda bu kasb egalari haqiqatdan ham o'sha insonlar bilan aloqada bo'lishadi, ya'ni muomalada bo'lib kasb turlarini yuritishadi. Keling, endi quyida bularga lavhalarni ko'rishimiz mumkin. O'qituvchi, shifokor, mana bu yerda psixolog, ya'ni sartarosh kasb turlari egalarini ko'rishingiz mumkin.
Odam odam belgili tizim. Bu yerda 4-chi tipimiz. Kasbning bu tipida shartli belgilar, raqamlar, kodlar, tabiiy yoki sun'iy tillar asosiy yetakchi mehnat predmeti hisoblanadi. Hozirgi zamon kishisi belgilar, belgili tizim, jadvallar, chizmalar, sxemalar, kartalar, jadvallar, formulalar, hattoki yo'l belgilari ichida qolgan. Ularni ichida yashaydi. Binobarin bunday belgilarni biladigan tegishli yetuk mutaxassislar ham bo'lishi zarur. Bularga misol keltiramiz. Odam belgili tizim. Bu yer tarjimon, axborot kommunikatsiya tizimi texnigi, telegraf, multimedia texnigi. Bu yerda mana shu joyda men to'xtalib ketgan bo'lar edim. Mana shu onlayn maktab dars jarayonlarini sizlarga efirga uzatib berishda multimedia texniklarining ham o'rni beqiyos. Yana bir texniklarni aytishimiz mumkin, texnik redaktorlar. Bu yerda dars jarayoni olib borilishida sizlarga kerakli lavhalarni xatosiz yetkazib berishga asosiy o'rin tutuvchi redaktorlar hisoblanadi. Bu kasb egalarini ham mana shu odam belgili tizim tipiga kiritib o'tdim. Kompyuter dizayneri, siz ko'rib turgan ushbu video tasvirlarni sizlarga yetkazib berishda dizayn jihatidan ixcham va kerakli joylarini sizlarga yetkazib berib, chiroyli qilib video lavha tayyorlashda o'z o'rniga ega bo'lgan mutaxassislarimiz, ya'ni kasb egalarimiz kompyuter dizaynerlari hisoblanishadi. O'rinda shu ushbu kasb egalariga hozirgi kundagi dars jarayonlariga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qo'yamiz. Keyingi tipimizga ushbu tipdagi, ya'ni belgili tizim, odam belgili tizim tipidagi kasblar turlarini ko'rib turibsiz rasmlarini. Oxirgi bizda tipimiz odam badiiy obraz. Bu yerda biz namuna keltirishimiz mumkin, ya'ni ko'rsatilgan, ko'rib o'tilgan, ya'ni kasb predmetining asosiy jarayonida berda badiiy obraz o'rin tutadi. Ya'ni badiiy kompozitsiya obrazning kasblarda aks ettirilganligi, ya'ni duradgor. Bu oddiy duradgor emas, ya'ni kompozitsion biron bir qadriyatlarimizni o'sha biron bir yog'ochlarga naqsh ittirib tushirishiga bular badiiy obraz tipiga kiradilar. Toshga o'yib gul soluvchi, rassom, dizayner, poyabzal konstruktor modelleri bular odam badiiy obraz tipiga kiradi. Quyida ushbu tipdagi kasb egalarini lavhalar ko'rishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, siz qaysi kasbni tanladingiz? E'tibor berdingiz? Dars davomida sizlardan qaysi kasb egasida o'zingiz tasavvur qilganligingiz haqida sizlarga tushuntirib o'tib ketdim. Mustaqil topshiriqlar. Bugungi darsimiz uchun mustaqil topshiriqlar. Kasb deganda nimani tushunasiz? Kasblar tipiga misollar keltiring. Kasb tanlashda nimalarga e'tibor berish kerak? Aziz o'quvchilar, mana bugungi darsimizni qisqacha mazmuni bilan ko'rib tanishib o'tdik. Sizlardan bir narsani so'rab qolgan bo'lar edim. Siz egallamoqchi bo'lgan kasbni shunchaki moddiy tomonlama emas, uni sevib o'sha kasbni egallasangiz, albatta ertaga o'sha kasbning mazmuniga, mohiyatiga ega bo'lasiz. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kun tartibingizda belgilangan doimiy ravishda qo'lingizni gigiyenik vositalar bilan yuvishni unutmang. Sog' bo'ling, ko'rishguncha xayr. Kelajakning top 10 ta kasblari. Urbanist, shaharsozlik bo'yicha mutaxassis. Aholining o'sib borishi avtomatik tarzda shaharlarning kengayishiga olib keladi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, 2025-yilga kelib, shahar aholisi 77%ga, 30 ta eng ulkan megapolislarning aholisi esa 27%ga oshishi bashorat qilingan. Megapolislarning rejalashtirish, qurilish va xizmat ko'rsatish sohalaridagi qulay shahar muhitini yarata oladigan mutaxassislarga bo'lgan talab katta tezlikda o'sib boradi.
biotexnologiya va biomuhandislik mutaxassislari. Shubhasiz, biotexnologiya va biomuhandislikning global ahamiyati sezilarli darajada oshishi kutilmoqda. Hozirdanoq sun'iy organlarni yaratish, ularni ko'chirib o'tkazish, protez oyoq-qo'llarni yaratish inson salomatligining ajralmas qismi bo'lib qoladi hamda kelajakda ularning imkoniyatlari va qo'llanishi faqat oshib boradi. Muqobil energetika sohasi mutaxassislari yer yuzidan qazib olinadigan tabiiy resurslari hajmi tugab borar ekan, muqobil manbalardan olinadigan energiyaning ahamiyati mutassil o'sib boradi. Yevropa ittifoqining rivojlangan davlatlari hamda AQShning Kaliforniya shtati 2020-yilga kelib energiyaning 20%ini muqobil energetika orqali olishga o'tmoqdalar. Ushbu sohadagi quyosh, suv to'lqinlari, shamol energetikasi mutaxassislari haqiqatdan ham quyosh, suv va havodek zarur bo'ladilar. Avtomatlashtirilgan texnologik tizimlarning operatori va texnologi kelajak ishchisi birinchi navbatda murakkab avtomatlashtirilgan tizimlarning ishlashini tushunadigan mutaxassis ko'z oldimizga keladi. Katta hajmdagi mexanizmlarning faoliyati uchun zarur bo'lgan muhandislik bilimlari va ta'mirlash ko'nikmalarining uyg'unligi aks etgan ushbu mutaxassislar nafaqat hozirgi kunda dolzarb, balki 10 yildan keyin hamda ularga bo'lgan talab kamaymaydi. Oziq-ovqat sanoati mutaxassisi: yer yuzi aholisi soni ko'payib borar ekan, oziq-ovqat xavfsizligini dolzarb ahamiyatga ega bo'lib qolmoqda. Biz kundalik iste'mol qiladigan oziq-ovqatlarning tabiiy va sifatli bo'lishi malakali agronom va biolog mutaxassislarning yetishib chiqishi bilan bog'liq. Agar mazkur sohalardan biri sizni qiziqtirgan bo'lsa, keyingi dajestlarimizda har bir soha haqida batafsil yoritilgan ma'lumotlarni top 10 kasblar hashtagi ostida yoritib boramiz.